Telefon qilsam olmayapti-da. Ha, oladi, oladi. Siz telefon qilsangiz oladi. Judayam zarur edi. Bu telefon nomeridan haligida bitta bola telefon qildi. Kim edi u? Hozir nomerini aytaman. Ya u telefonni nima u telefon meni nomimda kim olib berdi sizlarga? 712 265. Akajon, tushdingizmi? Ha? Xafa bo'lmang. Ey qizlar. Ey. Liliya. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kechirasiz aka, menga telefon qilsin. Men sizga telefon qilganim yo'q aka. Bunaqa telefon qo'yib qo'ymangda yoki Bu telefon nomerini uzr kesib o'chirib tashlanglar, tushundilarmi? Voy, yetqo'rsan. Voy, jipa. Voy, jalla, meni taniyapsanmi o'ldi? Voy, kallangga qo'tag'im, meni taniyapsanmi o'zing? Man cho'tdi savar bo'laman. Voy, shashvar billat. Ey, qo'ygin, problema sal. Uzr kesib problema chiqarmagin, tushundingmi? Umuman telefon qilmasman. Daraman bilib oling, lip joyda. Tushundingmi? Lamanushka, oshmagin, shashvar, maymun. Ko'ttingga futbolni olib beraman, qanjiq. Qo'y, men chiqazaman, gandon bashiringga qo'ttog'im olsingiz. Yana qilsang, qancha bular qanchalarni oldin so'kini olmang, ko'tingga siskaman. Tushundingmi? Ha. Alo. Alo. Kim bu? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima edi? Siz yaxshi turibsizmi? Ha, rahmat. Nima edi? Men tanimaysiz. Men sizda ishim bor edi. Qaysi bor edi? Ha, anaqa. Telefonni hali bolaga bering, hali bolaga telefonni. Men siz bilan ko'rishmoqchi edim-da, sizda ikki og'iz gapim bor edi. Mayli. Nima gapingiz bor edi? Ha? Anaqa. O, yo'lda edim men, bir chekka o'tib olay gaplashamiz, a? Bu joyda ko'rishib olaylik, shunda gaplashamiz. Sizda ishim bor. Qayerda gaplashamiz? Ha? Qachon telefon qilaman deb oxiri bugun qilaman, sizda yomon ishim bor. Mayli, ko'rishaylik, o'shanda gaplashamiz. Ya men vaqtim yo'q sizlarga o'xshaganlarni ko'rishgan. Tushundingizmi? Ana u banga qo'ying. Shu yerga borib turaman. Nima? Mayli, soatini ham o'zingiz yetib qiling-da, Ko'kchoq tepagami, masjid yoniga borib tursangiz ko'rishardik. Yo'q, uzr kesin, men sizlarga o'xshaganlarni yaxshi gaplashmayman. Telefonni uzr kesin o'chirib tashlang men nomerni. Tushundingmi? Xo'p, shu vaqt bilan shu yerda bo'lib turaman. O'sha yerda hammasini gaplashib olamiz, maylimi? Ya men sen bilan umuman gaplashadigan vaqtim yo'q, seni tanimayman ham uzr kesin. Ana o bolaga bergan telefonni. Alo. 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 Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. To'g'rilikda gaplashaylik. Yaxshimisiz? Rahmat. Chaqaslar chog'mi? Bilasiz, shu ording o'zi ham bilib oldim. Tanimadingizmi? Tanimadim men seni. Tanimadingizmi? Rosh tanimadim. Sen o'zi qayerdansan? Pul olgandan keyin hech kimni tanimaydi bile. Billat. Bu nomerda qachon to'g'ri? Qarzni qachon qaytarasiz? Pul qachon keladi pul? Ey, qanaqa qarz sendan qanaqa qarzim bor meni? Qanaqasiz bu bile 30 mingni bera olmasangiz kallangizga qo'tog'imsizni? Ey, kallangga qo'tog'im, qanaqa qarz sen? Qanaqa? Pul bergan mumkinmi sizga? Ey, jibban qayerda bergansan? Ey, kallangga qo'tog'im seni. Kallang ishlaydimi seni? Kisirish. Qozonni ishga solmaysan kompyuteri. Ey, turmangga qo'tog'im, qayerda pul olganman senga? Ey, kallangga. Ey, pul olishni qaytaraman deb qachondan beri va'da berasan, kisirish. Ey, jibban kisirish. Sideros. Ey, maymun biladi. Aylarning yo'q ekanda kisirish. Qanaqa erkaksan, yana 30 mingni qaytara olmaysan. Ey, jalla, men seni tanimasam, qayerdan olganman? Ey, qo'y. Qo'y, qanaqa insonsan sen o'zi? Yibbam, men seni tanimasam men. Kallangga odamsan. Aka, achaynomiga sikay, seni unaqa emas endi. 30 mingni eplab to'g'rilab bera olmaysanmi, kispirish? Buyinamiga. Sen qanaqa odamni endi ko'ray, xunasanmisan, qanaqasan o'zi? Jalab, jalablar oldin o'tayapsan, jalab. Turishingga keyin hal telefon qilagin, o'zing gaplashaman sen bilan. To'xingga o'tam.